Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, hurmatli muxlislar, qadrdonlar, Farg'ona shahri va viloyatlaridagi aziz obunachilarim. Juda ham ko'p talab va takliflar tushyapti. Bunga ham e'tibor bermasam bo'lmaydi. Jindakkina bir ma'lumot o'rnida shuni yetkazib o'tmoqchimanki, qayerga borsam, shu Instagram sohasida mana faoliyat yuritayotganimizdan buyon qayerga borsam ham, kim bilan gaplashsam ham: "Akmal aka, reklama olyapsizmi? Akmal aka, reklama olyapsizmi?" Albatta, shu narsaga man e'tibor qaratmagan ekanman. Shu bo'yicha bir savol javob qilsak, qani, kim shu fikrga qo'shilasizlarmi? Ya'ni kim, juda yam ko'p takliflar bo'lyapti reklama olish masalasida. Sizlar nima deysizlar? Kommentariyada fikrlaringizni kutib qolaman. Qo'shilaymi reklamaga, olishni boshlaymi yoki reklama berishni xohlovchilar bo'lsa, bironta bir 10 ta aksiyami, bir shunaqa narsa qilaymi? Misol uchun, 10 tasini bir bepulga olib berib, shunaqa bir yo'nalishlarda qo'shaylikmi? Foyda bo'ladimi, zarar bo'ladimi? Haqiqatdan ham Instagram sohasida man yangi bo'lganligim uchun qaysi to'yga boramanmi, bironta tadbirga boramanmi, qayerga borsam ham yoshlar bilan maslahat qilib, ulardan so'rab, o'rganib, shu kungacha olib kelyapman. Man o'zim dono, o'zim o'rganib yubordim deyolmayman bu sohani. Instagramda judayam ko'p ukaxonlarim yordam berishgan, mayda chuyda detallarni o'rgatishgan, erinmasdan ko'rsatib berishgan. Ulardan judayam minnatdorman. Sizlarni fikrlaringizni kutib qolaman. Shu soha, reklama bo'yicha nima fikrdasizlar, bir eshitaychi. Qolganlarni ham unga qarab turib faoliyatga keyin yana qo'shimcha bir narsani tatbiq qilish yoki yo'qligini o'ylab ko'raman. Sizlarga katta rahmat oldindan javoblaringiz uchun. Jigarlarim, Toshloq tumani Eskitdan, Farg'ona viloyatida o'ziga yarasha yetuk o'rin egallagan, juda katta katta ulamolarni, davlat arboblarini va judayam katta shaxslarni tarbiyalab bergan go'shadir. Mana shunaqa bolalarimizdan bittasini, xudo xohlasa, endi bizga tayyor qilib, bo'ydoli safidan badara qilganini tayyorlab berishyapti. Jigarim, qalay kayfiyatlar? Kayfiyatlar yaxshi, aka. Ha, bu uylangandan keyin zo'r bo'ladida kayfiyat. Hammani qiynaydigan savol borda, mana shu obunachilardida. Qanaqa qilib tanishsak bo'ladi, qanaqa qilib nima qilamiz deydi ko'pku. Mana yo'l, misol uchun, sizda qanaqa bo'lgan? Mana sizda, misol uchun, tanishish, mana bu kelinimizni topish jarayoni, oqtarishingiz a? Bu ota onaga ishonish kerak, ota ona o'zi topishadi, aka. Taqdir. Taqdir. Taqdir, taqdir. Juda yam ko'p, ko'pchilikda mana shu javob bo'lyapti: ota onam topgan, bordik, ko'rdik, yurak jiz etdi, to'y bo'lib ketdi degan narsa bo'lyapti. Bu ham hammaga emas, aka, to'g'rimi? Aka, mana siz bilan qancha oldin, xudo xohlasa, nima deydi, договор qilganmiz, kelishganmiz to'y kunini, ha, aka? Ko'nglingizdagidaymi moshinani komforti, o'zi xohlagandek? Endi mana Instagramda tanishganmiz, to'g'rimi, aka? Baribir Instagramda. Uylanmagan, endi mana bo'ydoqlarga, bugun 20, bu yil 26-yilda uylanadiganlarga bitta qanaqa tilagingiz bo'lardi, aka? Hamma baxtli bo'lsin, uylanmaganlar uylansin, aka. Harakat qilishsin, yuravermasdan. Eshitdilaringmi? Mana shunaqa udar udar tilaklarni faqat sizlar uchun yetkazib qo'yyapman. Endi bunaqa emasda, endi 2026-yilda ham o'tkazib oladigan bo'lsangiz, endi gunohi azimda tagida qolib ketasizlar. Men qo'ldan kelgancha harakat qilyapman. Bu daftar janavor to'lib qolyapti. Mana ko'rsatib ham qo'yay sizlarga, mana daftar to'lib qolyapti. Ertaga keyin "Aka, ulgurmadim, aka" deb yurasizlar. Erta erta telefon qilib, alo alo qilsalaring, mana shu orqada o'tirgan baxtli bo'ydoqlar safida bo'lasizlar. Ukam, nechinchi yil edingiz? 2001. Mana 2001-yillar ham mana uylanib ketyapti shu. Lekin safda hali bor, xudo xohlasa, Bor, hali. do'stlarimiz. Hammasini bitta bitta badara qilishga va'da beraman. Sog' bo'lasizlar.